Ortajon bir daqiqaga. Orol akam sovg'a olib keldilar. Guldiroz qarsanglar bo'lsin. Orol Mirza Safarov. Mikrofonni uzating Orol akamga. Biz tushamiz pastroqqa. Tushamiz mayli. Aka, nima qilardingiz ovora bo'lib aka? Erta qaytarishi bor buni. Rahmat aka. Qarsanglar bo'lsin azizlar. Rahmat. Ustoz. Rahmat. Rahmat. Qani qani. Rahmat qarsanglar azizlar. Shoshiling. Endi mana bizlardan qaytmasa shogirdlardan qaytadi. Nima o'zingiz qaytarilmaysiz. Endi Ortiqjon, Zokirjon bizniki beminnat. Ha, beminnat bizga kelib turing. Siz qaytarishlaringiz shart emas. Ha. Sizlardan qaytmasa Xudodan qaytsin. Iloyim, iloyim. Sizlardan qaytishiga ham ko'zim yetmaydi o'zimiz. Meni ham ko'zim yetmaydi bundan qaytishiga. Ko'zim ko'zim yetganda ko'zimni ochib o'tirgan bo'lardim sizlarga. Avvalo biz bitta daryodan suv ichib katta bo'lganmiz, Zarafshon daryosidan. Biz qo'shnimiz Zokirjon bilan Ortiqjon Urgutdan bo'lsa, ular tayloqsiz Urgutga o'talmaydi. Yo'lni to'g'rilab qo'yishlari kerak, juda yamma bo'lib ketgan. Ha. Endi bu yo'llarda sizga o'xshagan, menga o'xshagan odamlar yurgan, gavdali gavdali odam, shuning uchun ham yo'llar rasvo bo'lib ketgan. Qashqadaryoga o'tgan Farhodlar ham qiynalib ketdi. Shu Qashqadaryodan to'y olmay qo'ydi keyingi vaqtlarda. Samarqand yo'ldan o'tadi. Yozdir bo'pti. Yaxshi bo'pti-mi? Yaxshi bo'pti. Hali yamashibdimi? Yamashibdi. Endi yomonni bir qilig'i ortiqdan ortiq. Ami indamayapman-ku. Haqingiz ham yo'q-da. Masalan, indamasliging ham ortiqda sani. O'zbekiston xalq hofizi, sevimli san'atkorimiz Orol Mirzo Safarov, chiroyli olqishlaringiz. To'yga to'yona, to'r qator. Qani, ha, o'rganib qolgan xalqimiz. To'r qator. Qo'shiq qilib aytaymi, she'r qilib aytaymi? Yo'q, qo'shiq. Ha, to'g'ri. Endi biz shoir emasmiz, biz hofizmiz, to'g'ri, ashulachimiz. Ketmonlaring baland bo'lsin, handalak. Kulgilar dillarga tushsin, handalak. Qishda konsert qo'yganlaring mayli-ku. Yoz kelgan vaqtida pissin handalaga do'day. Kulgi bilan Zokir do'stim ochildi. Lablaridan dur so'zlari sochildi. Jumla zalda o'tirgan hazatib kuldi. Yoz vaqtida tilni yorar bo'lib ta'mi zo'r-zo'r pissin handalak. Shu turishing bo'ldi elimga tortiq. Handalak kulgingdan dil oldi xordiq. Ilohim boshlaring ham bo'lmasin. Xalq baxtiga sog' bo'lgin. Zokir ortig'i eshitganlar murodiga yetsin. Rahmat. Tabrik qildi qo'shiqchilarning qiroli. Qurmasin san'atkorlarni oroli. Xo'sh, rahmat. Rahmat sizga. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Endi Zokirjon, bir ish bo'lsa oxirgacha bo'lsin. Albatta. Bizda mana hozir Profi Education. Profi Education bu o'quv markazi. Demak, hamkorimiz 6 oyda chet tilini mukammal o'rgatadigan o'quv markazi. O'quv markazi. Ikkinchisi Golden Food kalbasa mahsulotlari. Ular ikkalasi ham eng yaxshi muxlislarga berasizlar deb tipda sovg'a berishgan. Endi biz shuna berib yuborsak ham bo'ladi, sal bir haliga qiziqroq bo'lsin deb o'yinlar o'ylashga harakat qildik. Shunga hozir bizga bitta yigit, bitta qiz kerak bo'ladi.
Bitti yigit bitti kız. İhtiyari ravishda chiqsin. Mana yigit kelyapti. Kim bo'lishdan qat'i nazar, bitta qizim topilsin. Keling. Gavdasi kichkina bo'lmasin. Mana shu yigitdan tengmi-teng bo'ladi. Keling. Keling. O'tkizib yuboring, o'tkizib yuboring. O'tkizib yuboring. Xo'sh, qizimiz. Keling. Keling. Palto bilan. Mayli endi. Mayli, yiqilsin. Xo'sh, qizimiz bu tomonga, qiz tomonga, yigitimiz yigit tomonga turasizlar. Xo'sh, endi topshiriq. Aha. Shu chiroyli qimishni o'rab kelish kerak-da. Hali boshlama. O'rab kesgacha. Kim birinchi mana shuga yetib kelsa, qizilga yetib kelsa, sovg'a shuniki. Qolganlar diqqat. Yo, o'ragan. Sizlar hakamsizlar. Aha. Bir. Men sizga muxlisman. 2 3 desam boshlaysiz, shoshmay turing hali. Shoshmay turing. Orqaga. Tushuntiribman. Sizlar qarsay bilan qo'llab turasizlar. 1 3 Ketdi. Ya olqishlar bo'lsin ey qizlarga. To'xtatib, ko'rsin odamlar ko'rsin qanday turdi. Mayman-mayman turdi. Ko'rdilar. Ey, bitta itni o'ralmayapsan uka, qizni qanday o'raysan bu turishda? Endi qarg'a qarg'ani ko'zini cho'qimasa. Bo'ldi, fut kalvasalari. Ha, sizga. Sizga mana handalakni marhamat. Disklarini sovg'a qilamiz, quruq bo'lmasin. Olqishlar bilan. Marhamat, joylaringizga o'tib olinglar. Profidika shundan ikkinchi o'yin. Marhamat, akvariumni olib chiqinglar. Stol ustiga qo'yinglar. Golden Food kalbasa va pishloq mahsulotlariga olqishlaringiz. Tashakkur, rahmat. Zohirjon, ikkinchi hamkorimizni talabi shunday bo'lgan. Mana shu yerda hammaning qo'liga haligi buklet berilgan. O'shani yuziga nomer bor. Hamma o'sha nomerga qaraydi. Bizlar ikkalamiz shuning ichidan bitta-bitta raqam olamiz. Shu raqam kimda bo'lsa, tez chiqib keladi. Ularga ham o'sha mukofotini berib yuboramiz. Boshlaysizmi, boshlaymiz? Qaramasdan olamiz. Mana aralashtirib, bizga farqi yo'q. Masalan, arava sinsa o'tin, ho'kiz o'lsa go'sht menga masalan. Tak, 1438. Ya'ni 1438. Marhamat, bo'lsa tezlik bilan chiqsinlar. 10 sekunddan kechiksa biz keyingisiga o'tib ketaveramiz. Xo'sh, 1438. 967. Tez, bo'lsa tez chiqsin, bo'lmasa keyingiga o'tib ketamiz. 967. Bormi 1438 mana bizga qarsanglar bo'lsan topildi mana birinchi g'olibimiz 967 agar noto'g'ri bo'lsa sharmanda qilib yuborishim hech gap emas raqamni ko'rsating mana bizniki ekan 967 raqamni ko'ray men 967 yo' 967 qarang qani mani ko'zimga yomon ko'rinadi 967 to'g'ri yonimda turing boshqa olingaga chiqmasa 1438 Yo'q ha? Men o'zim olay, siz olganingiz chiqmayapti. Siz yaxshi olasiz, qani maraman. Yaxshidan. Ikkita olgan ekan, bittasini qaytarib qo'ydi. 382. 382 bir. Ayam kelyaptilar, qaysi raqamda kelyaptilar endi ayamiz? Ayangizni men birinchi seansda ko'rdim yo'qdan kelayotganliklarini. Biz uchun bo'lmasa kerak manimcha. Ya qo'llarda buklet bor-da. Nechi aya raqam? Keling qani. Olib keling, olib keling, olib keling. Uzatib yuboring, bir raqamni uzatib yuboring, ayani emas. 1438 bormidi shunaqa? Ha, o'sha birinchi ko'tarildim men. 1438 mi? Ha, keling aya, keling. Aytdim-ku, boshlanishda shu yo'lga chiqdilar, ko'rdim jarda bir odam. Profi Education'dan sovg'a. Biz vakillarni taklif qilamiz davraga. Demak, Profi Education mana 750 minglik sertifikat beryapti. Bu sertifikat bo'yicha nevarangizmi, o'g'ilmi, qizmi, qo'shningizmi, xohlagan bir inson deb berishingiz mumkin. Xo'sh, mana sizga aya. Munosib kirasiz, bu yerda yozib bular nima qiladi? Aka, kirib yozdirib olasiz. Ha, demak, davom etamiz. Davom etamiz.